Texnikangiz zo'r ekan, bir ovozini ham eshitaylik. Ushbu ko'rib turgan 80X Belarus traktorlari sotiladi. Manzili Namangan viloyati Mingbuloq tumanida turibdi. Yillariga keladigan bo'lsak, yillar 2009 dan. Buni puliga keladigan bo'lsak, do'stlar, juda chiroyli narxlar qo'yishdi. 105 million oz-moz kam bor ekan. Telefon qilaverasizlar, egasi nomerini yozib qoldiramiz ekran pastiga. Kanalimizda yangilar obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'ying. Shunaqa texnikalar qidirib yurgan akalarimizga videoni jo'natib qo'yamiz. Keyin bizda shunaqa xizmatlarimiz bor, shunaqa sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Instagram, YouTube, Telegramlarga joylab beramiz. Xudo xolasa biz qo'yib borgan texnikalarimiz 2-3 kunga qolmay sotilib ketmoqda do'stlar. Shu holatdagi texnikamiz mana. Buni to'liq videosi Ahror Uz YouTube kanaliga ham joylaganmiz. Buni minib, aqabaqa qilib ko'rsatib ham berganmiz.